Yoq tomizdingizmi o'zi? Ha? Qimirlamay turamiz. Qimirlamay turamiz. Aha. Mana, taglarni ko'tarib olamiz mana. Yopishib qolgan joylar mana. O'zi chiqib keladi mana. Mana. Qulog'i jigarini sug'urib oladigan bolalar turibdi yoningizda. Ha, bo'ladi. Yashaylar bolalar. Qimirlamay tursangiz bo'ldi. Ha, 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 ha. Chiqdi. Xudo xohlasa. Toza bu ham qilib qo'ygan ekan uni. Voy, voy. Bu tortni ichida yotgandan bo'lmaydi bu-da. Bunaqa toza quloq yo'q. Kichkinasini afsus, kichkina nasatkasi. Eng kiri ham maniki endi. Ha? Pardami? Subhanalloh, ana top toza bo'ldi. 17 yoshar bolani qulog'idek bo'ldi qulog'i. Buni